Sizda qutulmoqchi bo'lgan yomon odatlaringiz bormi? Boshqalarning ham ertalabki odatlari haqida aytib berishimizni istaysizmi? Ehtimol sizda ham xuddi shunday qutulishingiz kerak bo'lgan odatlaringiz bordir. Videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, o'zingizga foydali ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Har bir insonda kundalik tartibi va ertalabki xatti-harakatlarning muayyan stereotipiga ega. Ko'pchilikda shu odatlardan qutulishda dangasalik qiladilar va biror narsani o'zgartirishni xohlamaydilar. Shunday emasmi? Keling, hayotimiz yaxshiroq bo'lishiga, salomat bo'lishimizga hamda ishchilik faoliyatimiz yuqori bo'lishiga to'sqinlik qiluvchi ertalabki bir nechta yomon odatlarimizni tahlil qilaylik. Budilnik jiringlaganidan so'ng ham yotish. Bu eng yomon odatlarimizdan biri. Axir 5 daqiqa hech narsa qilmaydi. Axir uyg'ondim deb yana mizg'ib olishingiz mumkin deb o'ylashingiz mumkin. Lekin yana qayta uxlab qolishingiz va uyg'ongandan so'ng hech narsaga ulgurmaslik, ishga kech qolishlik va albatta bundan keyin kun bo'yi asabiylik, atrofdagilar bilan sababsiz tortishib qolish bularning hammasiga sabab uxlab qolishlik tufayli yuzaga keladi. Demak, xulosa shuki, budilnik jiringlaganida uyqudan turish kerak. Budilnikning chaqirig'iga keskin o'rindan turish. Bu bosh aylanib, ko'z oldi qorong'ulashishiga olib kelishi mumkin. Tananing gorizontal holatidan vertikal holatiga tez o'tishi va tez faol harakatga o'zgarishi tufayli qon bosimining keskin pasayishi kuzatilishi mumkin. Qon oyoqlardan yugurib, miyadan quyilib chiqadi. Budilnik chaqirig'idan so'ng ko'zingizni oching. Asta cho'zilib va sekin-sekin turing. Tana uyg'onish kerak. Och qoringa ertalabki mashqlar o'rniga fitness bilan shug'ullanish kerak. Chunki tanaga energiya kerak va agar kishi ovqatlanmasa, uning tanasi energiyani faqat o'z mushaklaridan olishi mumkin. Shuning uchun och qoringa jiddiy mashqlar qilish kerak emas. Aks holda depressiya va kayfiyatni buzilishi kabi yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ertalab pardalarni ochmang. Yorqin yorug'likni tushirmang. Qorong'ulikda uyqu gormoni ishlab chiqariladi. Bu esa tanani dam olishiga olib keladi. Shuning uchun qorong'uda uyg'onish qiyin. Ertalab yengil yorug'lik beruvchi chiroqni yoqing. Ana shundagina miya va tananing uyg'onishi tezroq. Ertalabdan pozitiv kayfiyatda bo'lish kerak. Har qancha muammolar bo'lsa ham, ertalabdan bu muammolarni o'ylash kerak emas. Aks holda salbiy kayfiyat boshqalarga ham ta'sir qilishi va kun bo'yi asabiylik kayfiyati bo'ladi. Issiq dush qabul qilish tana uchun kechga foydali bo'lishi mumkin, lekin ertalabda issiq dush qabul qilmang. Ertalabda yengil yuvinib, sovuqroq suvli dush qabul qilish kerak. Faqat shu tarzda butun tanaga foydali bo'lib, tanani aktiv holatga keltirishi mumkin. Och qoringa qahva ichish butunlay noto'g'ri. Bu oshqozon shilliqavatining tirnash xususiyati va gastritni keltirib chiqarishi, qon tomirlarining spazmiga olib kelishi va qon bosimini ko'tarishi, ko'ngil aynishiga olib kelishi mumkin. Qahvani nonushta qilgandan keyin faqat 20 daqiqadan ichish mumkin. Yotgan joyingizda tartibsiz holda qoldirish. Bu juda yomon odat. Kechqurun kelganingizda bu holat o'zingizga ham yoqimsiz bo'ladi va bu dangasalik uchun birinchi qadam bo'ladi. Biz irodamizni kuchaytirishimiz kerak va kichik harakatdan boshlashimiz kerak. Ertalab yotgan o'rin joyimizni tartibga keltirib qo'yish kerak. Shundan keyin jiddiy ishlarni bajarish ham osonlashadi. Och qoringa chekish nafaqat chekish zararli bo'lgani uchun emas, hatto buning natijasida zararli holatlar ko'payadi. Nikotin bosh tomirlarining spazmiga va oshqozon shilliqavatida qon oqimining buzilishiga olib keladi. Energiyaga ega bo'lish o'rniga tananing zahar dozasi ortib, bosh og'rig'i paydo bo'ladi va oshqozonda ochlik, og'riqli spazmlar paydo bo'ladi. Sigaret chekishni tashlash kerak. Aks holda siz ko'plab sog'liq muammolarni boshdan kechirishingiz kerak. Ertalabda telefon va pochtangizdagi xabarlarni tekshirish. Bunday xatti-harakatlar sizni har qanday yangilikni kutish tufayli doimiy stress ostida qoldiradi. Uyqudan turganingizda birinchi bo'lib bu ishlarni qilmang.
Siz kunni sizga yaxshi kayfiyat beruvchi ishlar bilan boshlashingiz kerak. Misol uchun mashqlar qiling, yaqinlaringizga nonushta tayyorlang. Ertalabki yomon odatlarni yana davom ettirish mumkin. Har kim o'ziga kerakligini o'zi tanlashi kerak. Chunki bu odamni o'ziga yaxshi kayfiyat berishi va ko'p vaqt olmasligi eng muhimi salomatlikka salbiy ta'sir qilmasligi kerak. Har kuni tongni to'g'ri va foydali ishlar bilan boshlashga harakat qiling. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va boshqa muhim xabarlarni bilishni xohlasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Ko'rishguncha. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish.